assalomu alaykum aziz yurtdoshlar aziz obunachilarimiz mana biz bu videoni oltiariq tumanidagi bir bog'bonimizni hovli bog'larida tasvirga oldik mana bu holatda ikkinchi xontedan keyingi holat tasvirlangan uzumlar guldan tushayotgan vaqti biz bu videoni birinchi may 2020 ming yigirmanchi yil kuni tasvirga oldik biz asosan kanalimizga ushbu bog'imizni videolarini joylab boramiz nimagaki uzumlarimizni hozirgi holatidan boshlab topish kungacha bo'lgan holatini jarayonini kuzatishingiz mumkin bo'ladi bizni kuzatishda davom eting va videolarimiz oxirida like bosishni unutmang Thank you.